Assalomu alaykum azizlar. Bugun 18-dekabr Thompson School o'quv markazi Chilonzor filialida IDP IELTS bilan hamkorlikda faqatgina Thompson School o'quv markazi o'quvchilari uchun maxsus IELTS imtihoni bo'lib o'tdi. Hozir bugungi qatnashchilarning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Assalomu alaykum azizlar. Biz hozir Thompson School Chilonzor filialining tashqarisida turibmiz, chunki ichkariga kirishga ruxsat berishmadi. Bugun IDP ga topshirganmiz Daniyani. Mana hozirgina o'quvchilarimiz imtihondan chiqishdi. Imtihon qanday bo'ldi? Zo'r o'tdi. Вообще qiyin bo'lmadi. Ha, честный fikrlarni bildirasiz. Yo'q, честный. Вообще zo'r o'tdi. Ожидала худшего, но случилось лучше. Вот. O'ylagandan ko'ra osonroq bo'ldi. Mazza qilib topshirdik, hamma tanishlarimiz. Напряжение bo'lmadi. Vaqt tez o'tib ketdi. Yo'q, yordam berishga ruxsat berishmadi. Voy, men nima shuncha kun nimani o'rgatdim sizlarga? Yetinglar javobini bir-biringizga yordam beringlar dedim. Rosa siz esladingiz, lekin to'g'risi qiyin bo'ldi derdik. Kolik maza bo'ldi. Maza qilib topshirdik. Ha, yana bir marta topshiramiz qani, xudo xolasa. Juda ham tez o'tar ekan. Как бы никак мы ожидали, то есть qiyin deb o'ylasanglar, o'zi unaqa emas. Rostdan ashi tez o'tdi. Xuddi 1 soat o'tgandek, 3 soat o'tgan bo'lsa 4 soat o'tdi. Lekin 1 soat o'tgandek bo'ldi. Sizlar lekin borib ularda topshirsanglar unaqa bo'lmas edi. Ha, sal zo'rroq o'tdi, lekin mashinaga ko'proq sotrudnichest qilib tursa, IDP s Thompsonam to будет вообще круто. Qanaqadir cheating bo'ldimi, nima deb o'ylaysiz? Yo'q, bo'lmadi. Hamma narsa chestna bo'ldi. Hamma narsa. Daje Thompson odamlarni ham qirqishmadi ichkariga. O'shaning uchun mana biz ham hozir tashqari turibmiz, ichkariga kira olmadik. Hozir ularga yig'ishtirib chiqib ketgandan keyin bizga kirishga ruxsat berishar ekan. Qizlar, sizlarga omad tilaymiz. Rahmat kattakon. Yaxshi yetolinglar, charchamanglar. Ana bolalarning feelingini olamiz. Ketdi, qaraylar, qaraylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ne u yuzingiz qonayapti? So'ramanglar, so'ramanglar. Mana hozirgina imtihondan chiqdinglar. Imtihon hissiyotlari qanaqa bo'ldi? Ichingizda feelinglar? Imtihon kutganimdan juda ham osonroq bo'ldi. Oson bo'lgani bu Thompsonda o'qiganingizdanmi yoki Thompsonda topshirganingizdanmi bo'ldimi? Ikkalasi ham katta rol o'ynadi. Thompsonda o'qiganim ham, odamlar ham tanish bo'lgan uchun kattakon rahmat Thompsonga. Juda ham zo'r bo'ldi. Hozir qarang, tanish bolalar bilan bitta paytda imtihon topshirdingiz. Bu qanaqadir yordam berar ekanmi? Masalan, javobini aytib olishdimi yoningizdagilar? Mana bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb olishdimi yoki atmosfera o'zi yaxshi bo'ldimi? Endi Thompsonda bo'lgani kelib ketganimiz uchun atmosfera juda ham tanish bo'ldi. Ata yordam hech qanaqa mumkin emas. Gaplashmadi ham. So, o'ylaymiz, Thompson o'qigani juda ham katta rol o'ynadi. Qanaqadir cheating bo'lishiga imkoniyat bo'ladimi? Cheating bo'lishiga imkoniyat berishmaydi, vobshe gapirishga ham ruxsat berishmaydi, kelib minus ball qilib ketadi. Sizlar lekin imtihondan oldin o'ylaganingizdek qanaqadir nimada cheating qilamiz deb. To'g'ri, to'g'ri, shunaqa bo'lgandi. Qimochi ham edik. Endi qarang, hozir imtihondan kutayotgan natijasiz qanaqa? Men lekin ayta olmayman. Ayta olmayman, to'g'risi men 8.5 deya olmaysiz. Manda emas bu narsa. Men qo'limdan kelganini qildim. Endi faqat yaxshiga kutib qolamiz endi. Tepora bal bo'lsa. Hammangizga omad tilaymiz. Keling. Oybek filial o'qituvchingiz? Dilshod aka. Mister Dilshod. Xo'p, o'qituvchingiz? Misozoda. Misozoda. Hozir nechta o'quvchingiz hozir imtihon topshirdilar? Hozir 4-tacha o'quvchim imtihon topshirdi. Ularni ichidagi feelinglar qanaqa bo'ldi endi? Ular mazza qilib chiqdi. O'zi ham davno unaqa atmosferada o'tirmagan edi. Shu atak o'sha o'tgan narsalarim, hammasini ko'rib chiqqan narsalarimiz tushgan. Shunga xursand bo'lay. Mana ko'rdinglarmi, takoy lo'xki o'zlarini maqtab ketdilar, hamma o'tgan, tushuntirgan. Yo'q, men o'qituvchi bo'lganimdan keyin lo'xki topshirdilar deb. Xo'p, imtihon qanday bo'ldi? Zo'r. Yaxshi bo'ldi. Faqat zo'r, jast zo'r. Zo'r. Qanaqadir qiyinchiliklar yoki sizga yoqmagan noqulayliklar? Bo'ldi, shunisi yoqmadi. Ataka anaqa udostonlar yaxshi edi. Ha, aytmadingizmi? O'zimizdan joyda topshiramiz, arangdan to'lab qo'yganmiz, 8 gacha ruxsat o'tiraveramiz, nima deysizmi? Ha, endi. Biror deydi. O'shandan qo'rqmayman. Yaxshi qilsa bo'ldi. Mavsum. Главныйсы шароит яхшы болды. Шароиттан hiç qana kamchilik yo'q. Qaysi sharoit zo'r. Rahmat. Rahmat kattakon bolalar, charchamanglar, omad. Mana okam oldilar yuboras. Olib qo'yinglar mana o'quvchilar bilan fonli. O'z ishdan xabar bo'lmoqmi? Siz o'tirgan joydan tegib o'chirib, eshikni oldi o'tirdim. Kanserni yoqib qo'ydi. Eshik yo'q edi-ku, qaysi eshik oldi? Men voy, eshik bor edi, aka. Yo'q, devordan kirdinglar-ku. Bor edi, aka, eshik. Shomuring. Mana eshik bor edi. Aka, qaysi biri yozadi? Men yozadimi?
tuk tuk qotdi. Yo, men ikkita teshu bor, shu teshu bittasi yozadi. Aka, kuskiy yozmaydi bu. Suv uxlagis kelardi, atiratdan atmosferam sovuq qilib qo'ydik. Uyqum kelmadi, yaxshi. Yaxshi. Yomon chanqab ketdim, tualetga kuniga ketdim. Voy voy. Bolalar ahvolini ko'rasizlar. Mana bachelor qilib yuraman. Qalay bo'lding ekzamen? Yaxshi bo'ldi. Normalmi? Da bo'lamiz. Endi u yog'ini ko'ramiz. Yaxshi qilishga harakat qildim. Boricha. Qaysi section sizga qiyinlik qildi? Nimada? Listeningdami? Listeningda 2 bilan 4 mi? 2 bilan 3. Malchak. Karuchi qaysi biridir qiyin bo'ldi, bilganimni qilib chiqdim. Bir belli yordam bermadinglarmi? Qattiq yordam berasiz. Anuli miyaga chiqdi-ku. Uchta baratli. Ikkita barat bitta ayol kishi. Nimada? Yordam bermanglar, gaplashmanglar. Siz ozgina gapirsangiz, sirasi qaraydi. Masharasingiz o'qiyapti. O'shanda ham bor-ku, sizlarga o'rgatuvdim. Mundoq qilib, mundoq qilsa A bo'ladi, mundoq qilsa B bo'ladi dedim, tushunmagansizlar. Ya, kimdir qildi? Manucha xir bilan Laziza nimadir qilishdi. Nima qilishdi? Nima qilishdi? Bir-biriga qaraqlar qo'l mol nimadir qildi. Qo'l oke tut qo'rayapmi? Endi bunday qilishadi. Aldabdi shoshotdi. Yo'q, qilamiz. Siz nimaga ko'chirdingiz? Men ko'chirdim. 4 ni. Yo'q, nimaga ko'chirtirdingiz? Ham ko'chirdingiz. O'z 5.5 olgan yetmagandek. Qarajish shu bilan bugungi bizning intervyumiz tugadi. Biz ketdik. Ketdik, ichkariga bitta kiramiz, suramiz.